har qanday odob bo'ladigan bo'lsa ana shu go'zal xulqqa va go'zal odobga islom shariati chaqiradi xoh ovqat yeyishlikdagi yoki suv ichishlikdagi odob bo'lsin yoki libos odoblari bo'lsin nikoh odobi safar odoblari bo'lsin insonlar bilan muomala qilishlik odobi qavmi qarindosh yaqin qo'shnilar bilan muomala qilishlik odobi bo'lsin boshliqlar bilan muomala qilishlik qo'l ostidagilar bilan boshliqni muomala qilishligi va ishchilar bilan qanday muomala qilishligi odamlar orasida manzilatli bo'lgan insonlar bilan qanaqa muomala qilishlik kerak ekanligi er bilan xotinni o'rtasidagi muomala farzandlarga bo'lgan muomala odoblari tiriklarga bo'lgan va hatto o'liklarga bo'lgan muomala odoblarini ham shariat o'rgatar ya'ni o'liklarga bo'lgan muomala odoblaridan biri agar musulmon odam vafot qiladigan bo'lsa uni yuvintirishlik kafallashlik va musulmonlarni qabristoniga bborib dafn qilishlik kabi mana bunday go'zal xulqlarni go'zal odoblarni islom shariati targ'ib qiladi hatto islom odob va axloqqa shunday darajada de katta bir makonat katta bir daraja beradiki kishi iymoni komil bo'lmaydi to go'zal xulqlar bilan xulqlanmagungacha payg'ambar sallallohu alayhi vasallam abu hurra roziyallohu anhuda rivoyat qilgan hadisda aytadilarki mo'minlarni ichida iymoni eng komili xulqi eng go'zal bo'lganidir deydi va sizlarning eng yaxshilaringlar ayollariga yaxshi bo'lganidir dedilar nabiy sallallohu alayhi vasallam demak birodarlar shariatda go'zal xulq bu iymonga taalluqli bo'lgan masala hisoblanadi ya'ni go'zal xulqni o'ylamaylikki bu oddiy bir ibodat deb balki bu tavhidga insonni iymoniga taalluqli bo'lgan narsa mana nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki allohga qasam iymonli bo'lmaydi iymonli bo'lmaydi iymonli bo'lmaydi deb uch marta takrorlab turib aytdilarki kimi qo'shnisi uni ozoridan omonda bo'lmayotgan bo'lsa dedilar ya'ni iymonli bo'lmaydi deyapti ya'ni iymoni komil bo'lmaydi degani iymoni komil bo'lmaydi degani tavhidi komil bo'lmaydi degani shuning uchun islom shariati go'zal xulqqa katta ahamiyat qaratgan endi hozirda ba'zilar aytadiki g'arbni xulqi go'zal bo'lib ketgan odamlar bilan muomala qilishda bo'lsin birovni haqqini bilishlikda bo'lsin birovni haqqini yemashlikda bo'lsin ya'ni g'arb musulmonlardan ko'ra xulqi go'zalroq degan narsani aytishligi mumkin g'arb manfaat doirasida va manfaat uchungina birovlar bilan go'zal muomala qilishligi mumkin biroq savob umidida emas islomda kishi go'zal xulqli bo'lar ekan ana vu narsaga islom savobni va'da qiladi ya'ni alloh taoloni yuzi uchun inson go'zal xulqli bo'ladi endi g'arbliklarda esa go'zal xulqli bo'lishlik bu go'yoki ularni imiдjini oshirishlik va bir manfaatni jalb qilishlik uchungina bo'ladi endi savol tug'ilishi mumkinki hozirda nimaga musulmonlarni xulqi yomonlashib ketganu uni muqobilida g'arb yoki ruslarni xulqlari musulmonlarga qaraganda go'zalroq degan bir narsani o'rtaga tashlashligi mumkin bu to'g'ri mulohaza emas sababi g'arbliklarni ko'ramizki xulqi buzuq bo'lgan va e, ruslarda ham xulqlari juda buzuq bo'lgan odamlar juda ham ko'p lekin ibn aytadilarki mag'lub bo'lgan qavmlarni xulqi buzilib ketadi deydi ya'ni musulmonlar hozirda g'arb oldida va ruslar oldida mag'lub holatga kelib ki, qolganligi uchun ham albatta mana bu mag'lubiyat musulmonlarni xulqiga ta'sir qilgan endi buni aksi bo'lsachi musulmonlar g'olib holatda bo'ladigan bo'lsachi albatta xulqlari yaxshilanadi ya'ni aytmoqchi bo'lganim shuki musulmonlar aziz holatda turadigan bo'lsa ularni xulqi ham go'zal holatda turadi vallohu alam demak ya'ni xulosa shuki islom shariati har qanday go'zal xulq va go'zal odobga targ'ib qiladi va mana bu narsani iymondan deb e'tibor qiladi yana islom shariatini xususiyatlaridan biri islom shariati shumul bo'lgan shariatdir ya'ni alloh subhanahu va taolo nabiy sallallohu alayhi vassallamni payg'ambar qilib yuborar ekan birgina arablarga yoki biror bir, bir millatga emas balki butun olamga payg'ambar qilib yubordi nabiy sallollohu alayhi vasallam abu roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda aytadilarki o'zini xususiyatlarini va boshqa payg'ambarlardan ajralib turishlik xususiyatlarini sanab o'tib turib aytdilarkidedilar men butun insonlarga butun haloyiqqa payg'ambar bo'lib yuborilndim dedilar nabiy sallallohu alayhi vasalla alloh subhanava taolo karimada aytadiki quliya aytingey muhammad alayhissalom ey insonlar men sizlarning barchalaringizga yuborilgan ollohning payg'ambariman deb ayting deydi alloh taolo boshqa oyat kalimada esabiz sizni butun insonlarga xushxabar beruvchi va ogohlantiruvchi qilib yubordik va lekin insonlarni ko'plari mana bu narsani bilmas deydi alloh taolo nabiy sallallohu alayhi vasallam olib kelgan shariat nabiy sallallohu alayhi vasallam olib kelgan din insonlarni butun hayotidagi jabhalardagi mushkulotlarni yechadigan shariat hisoblanadi chunki mana bu shariat to qiyomat qaimgacha boqiy insonlarni hayoti qanchalik darajada taraqqiyotlashmasin yoki tanazzulga kelmasin mana bu taraqqiyot bilan birga shariat hamohang ketadi abu hasan nadaviyni bir kitobi ki, al borki musulmonlarni tanazzuli tufayli dunyo nimalarni yo'qotdi degan bir kitob yozganlar mashhur kitob o'qishlikni tavsiya qilaman birodarlarga bu kitobni bu kitobni yozilishligidagi asosiy turtki bo'lgan narsa g'arbda bir kitob chop qilingan bu kitobni nomi g'arb taraqqiyotga erishgani tufayli islom va musulmonlar nima narsani yo'qotdi degan kitob yozilngan ya'ni g'arb bu yerda taraqqiyotlashib ketyapti musulmonlar buni muqobilida tanazzulga qarab ketyapti va islom va musulmonlar nima narsani yo'qotdi degan mazmunda kitob yozilngan va mana shunga raddiy o'laroq abu hasan nadaviy musulmonlarni tanazzuli tufayli olam nima narsani yo'qotdi ya'ni musulmonlar izzatida turgan paytda musulmonlar quvvatida turgan paytda butun olamga ta'siri bor ya'ni aollohning shariati hokim bo'lib turgan paytda hatto mana bu shariatdan kofirlar ham bir manfaatdor edi alloh taoloi shariatini qoim bo'lib turishligidan musulmonlar tanazzulga tushganligi tufayli nima bo'ldi hatto mana bu tanazzulni ta'siri butun olamga ta'sir etdi masalan g'arbda usmoniy xilofat hozirgacha bir turgan bo'lganda g'arbdagi mana shu hozirdagi chiqayotgan nimalar erkak erkakka uylansa bo'ladi ayol kishi hayvonga turmushga chiqsa bo'ladi degan masalalar ko'tarilarmidi de? de. ko'tarilmas edi usmoniy xalifalarni biriga fransuzlarda bir raqs turi chiqqanligi haqidagi xabar kelganda shunday bir xat jo'natadi menga yetib keldiki sizlar tomondan bir vals degan bir raqs chiqibdi mana bu narsani yo'qotgin senlar tomon yashaydigan musulmonlar mana bu narsalardan ta'sirlanib qolmasin deganda de, nechi yillab mana shu vals raqsini yo'q qilishgan fransuzlar Yani bu o'zlari uchun ham bir foyda edi tushuntira oldimmi ya'ni kitobni ichiga olgan mazmuni musulmonlar tanazzuliga yuz tutishligi tufayli olam nima narsalarni yo'qotdi degan mazmunni nima qilgan olamga yetgan yo'qotishlar va zararlarni qisqacha sanab o'tadi muallif rh yana islom shariatini xususiyatidan hozirda zikr qilib o'tgan xususiyat ostiga kirib ketadigan xususiyat deb atasak bo'ladi islom shariati butun zamonga va makonga yaroqli ekanligi salohiyatli ekanligi alloh subhanahu va taolo islom shariatini butun zamon va makonlarga muvofiq keladigan tushadigan qilib qo'ydi chunki inson bir qonun o'ylab topadigan bo'lsa mana shu insonni yani o'lishligi bilan shu qonun yo'q bo'lib ketadi yoki inson o'lgandan keyin bir oz muddat qoladi xolos ulamolar aytadiki insonlar to'qigan fikrlar va qonunlar insonni umridan ozgina uzoq yashaydi deydi ozgina uzoq yashaydi keyin baribir mana bu qonun inqirozga keladi alloh subhanahu va taolo esa hayyul la yamut ya'ni tirik bo'lgan o'lmaydigan zot alloh subhanahu va taoloni qonuni esa butun nima bashariyatga to qiyomat qayim bo'lgungacha yaroqli bo'lgan qonun hisoblanadi nabiy sallou alayhi vasallam hadislarida aytadilarki alloh subhanahu va taolo menga nima narsalar bo'lgan va bo'ladigan narsalarni ko'rsatdi dedilar nabiy alayhi vasallam ya'ni nabiy sallallohu alayhi vasallam zamonlar o'sha nima narsalar yuz berishligini alloh va taolo xabarini berdi nabiy sollallohu alayhi vasallam shu narsalarni bilgan holatida shariat bilan hukm qildilar ya'ni qancha insoniyat taraqqiyotlashmasin mana shu taraqqiyot bilan hamohang ketadi islom shariati ya'ni islom shariati taraqqiyotga zid emas islom shariati bu eskilik degani emas ba'zilar islom shariatini tushunmaganlar va islom shariatiga dushman bo'lganlar islom shariatini eskilikda ayblaydi mana bu shubha butun payg'ambarlarga tashlaningan shubha hisoblanadi alloh subhana va taolo hatto yaqulu allazina kafaru in hadha illa karimada aytadikihatto siz oldizga tortishlik uchun kelgan paytlarida kofir bo'lganlar aytadilarki mana bu narsa ya'ni qur'on avvalgilarning afsonalari xolos deyishadi boshqa oyat karimada esa agar unga ollohning oyatlari tilovat qilinsa bu avvalgilarni o'tgan afsonalari deydi ya'ni islom shariatini eskilikda qadimiylikda ayblashlik va malabu bu zamonga tushmaydi degan narsa bilan islom shariatini ayblashlik bu hozirgi johillarda emas balki nabiy sallallohu alayhi vasallam bilan birga yashab o'tgan johiliyatdagi johillarni ham shubhalari mana shunday bo'lgan bilamizki qiyomatga yaqin iso alayhissalom tushadi to'g'rimi ya'ni qancha taraqqiyotlar o'tib oxiri mana qiyomat qoyimga yaqin qancha taraqqiyot va dunyodagi o'zgarishliklar o'tib qiyomat oldidan iso alayhissalom tushadi iso alayhissalom tushgandan keyin nima bilan hukm qiladi islom shariati bilan hukm qiladi abis salllohu alayhivassallom olib kelgan shariat bilan hukm qiladi islom shariati butun zamon va butun makonlarga muvofiq keladigan yaroqli salohiyatli bo'lgan shariat hisoblanadi mana shu narsa islom shariatini boshqa insonlar to'qib olgan shariat qonunlaridan ajralib turadigan xususiyat hisoblanadi yana islom shariatini xususiyatlaridan biri alloh subhanahu va taolo islom ummatidan avvalgi ummatlarga uqubat yuzasidan ularni yelkalariga yuklab qo'ygan yuklarni va mashaqqatlarni alloh subhanahu va taolo mana bu ummatdan ko'tardi alloh subhanahu va taolo o'zini payg'ambarini sifatlab aytadiki u payg'ambar ulardan ularning yuklarini va ularning yelkasidagi kishanlarni olib tashlaydi deydi islom ummatidan avvalgi ummatlarda shunday bir kishanlar va shunday bir yuklar bo'lgan uqubat yuzasidan alloh subhantaolo mana shu yuklarni ularga yuklab qo'ygan masalan shanba kuni baliq ovlashlik alloh subhan va taolo harom qilgan banu isroilga shanba kuni baliq ovlashlikni yoki bo'lmasam bir odam bir odamni o'ldirib qo'yadigan bo'lsa uni xunini to'lashlik diyasini to'lashlik degan narsa bo'lmagan albatta qasos olingan ya'ni ikkinchi narsa bo'lmagan islom shariatida alloh subhana va taolo yengillik bergan bir odam bir odamni o'ldirib qo'yadigan bo'lsa diyasini bersa bo'ladi agar muvofiq bo'ladigan bo'lsa qasos solaman desa qasosini oladi lekin muvofiq bo'lsa diyasini bersa bo'ladi yoki bo'lmasam bir insonni libosiga yoki jasadiga najosat tegib qoladigan bo'lsa ana yani shu libosdan najosatbgan kesib tashlangan najosat deb qo'ygan joy islomda esa yuvib tashlanadi hatto su terisini shilib tashlanadi degan rivoyatlar bor agar terisiga najosat tekkizib olgan bo'lsa ana shu terisini nima qiladi shilib tashlaydi degan rivoyatlar bor yoki bo'lmasam agar kur ishini qilib qo'yadigan bo'lsa uni tavbasi kalima keltirishlik bilan bo'lmagan uni tavbasi o'zini o'zi o'ldirishlik bilan bo'lgan avvalgi ummatlarda yoki ro'za masalan islomda ro'za tutishlik jumodan saqlanadi va yeb ichishdan saqlanadi avvalgi ummatlarda esa gapirishlikdan ham saqlangan ham gapirmaydi ham e, ovqat ham yemaydi jumay ham qilmaydi bir narsa ichmaydi ham ya'ni alloh subhanahu va taolo ularga uqubat yuzasidan mana shunday yuklarni alloh subhanahu va taolo yuklab qo'ygan mo'minlarni duosi nima bo'ldi alloh subhanahu va taolo kitobida marhamat qilib ki, aytadikiparvardigoro bizga bizlardan avvalgilarga yuklagan yukingni yuklamagin deb mo'minlar duo qildi alloh subhanahu va taolo esa mo'minlarni mana bu duosini ijobat qildi imom muslim o'zini javooda keltiradiki alloh taolo mo'minlar mana shunday duo qilganda faaltu mana shunday qildim deydi ya'ni alloh subhanahu va taolo islom ummatidan avvalgi yahudiy nasroniylarga subhanahu va taolo yuklagan yuklarni alloh subhanahu va taolo mana bu islom ummatiga yuklamadi islom dini yengillik dini payg'ambar alayhissalom sahobalarni jangga yuborar ekan yengillik qilinglar og'ir qilmanglar deb alayhi vasallam sahobalariga nima qilardi buyurardilar demak islom shariatini xususiyatlaridan biri avvalgi shariatda alloh subhanahu va taolo bizlardan avvalgi qavmlarga yuklagan yuklarni va kishanlarni alloh subhanahu va taolo mana bu islom ummatidan de nima al qilib tashladi olib tashladi alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zini dinida sobit qadam qilgan bo'lsin alloh subhanahu va taolo barchalaimizni o'zini shariatini o'zini qonunini oliy qiladiganlardan qilgan bo'lsin جزاكم الله خيرا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته